Barchaga salom do'stlar, men sizlar bilan yana o'sha Kingamet. Biz Survival Craft'imizni ikkinchi qismini olyapmiz. Bu qismda endi konga tushmoqchimiz. Video yoqsa kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang do'stlar. Qisqa bo'ladi. Bu qism qisqa bo'ladi. Ibrat masjiddan qazib ketamiz. Kel, qaz. To'xta, to'xta. Mana bundoq qaziymiz. Men arqamdan yurgin. U ana. Ko'rasan, men omadliman-da. Orqamdan yursang kam bo'lmaysan. Chekka o't. Kerak bo'lib qolsam arqamdan tusharsan. Elar chekkaga o't dedim. Ana chekkalar qazib ketadi. Ilk kon, yo'q, kon emas ekan. Mana bundoq qazigin yonimdan. Eh, bilet. Illar yordam. Illar yordam. Illar. Ey, bundan qazish foyda bermaydi, Ibrat. Tepangdan narsa tushib ketadi. Qochay. Bechora Illar. Xo'rlanib ketdi. Men yerga qazib qazdim. Yer tagigami? To'lka yerga qazib qazdim. To'xta, qolmasam. Mana sen arqangdan to'g'ri. Ketdik. Yom. Sen blokdan, men bu blokdan. Mayli. Sen unisi. Ketdik. Ko'mir kerak emasmi? Yo'q, kerak emas. To'xtab tur, Ellar to'xtab tur. Birga ketamiz. Bo'ldi, bo'lsin. Ellar qolib ketding-ku endi. Boribman. U ana, ko'mir o'z tagimizda. Chal chekkalarga ham qazib, U temir, Ellar temir meniki. Ellar to'xtab tur, och olib. Qochdir. Ellar to'xta endi. Senda bosh kiyimam yo'q-a? Nima qilasan chekkalari qazib, ey? Ey, masjiddan narsa chiqadi, sen. Yangi To'lka yerga qaziymiz. To'lka yerga. Ey, bedrok chiqarib ko'radi. Rudalar avvaldan shuni o'tib ketayotgan bo'lishi mumkin. Chekkalardan ham qazib shuning uchun. Mis kerak emas-a? Mis kerak emas, misga yetdikmi o'sha? Ha? To'xta, endi qazish to'xtat, hozir bedrok ham chiqadi. Ey, hali unaqangi u ko'mir qazib qilaman tushuncha. Kon chiqmayapti-da. Ibrat, endi to'xtatamiz hozir. Endi faqat mana shundoq ketamiz. Sen bu yoqdan ketasan, men bu yoqdan ketaman. Ketdik. Faqat to'lkonga. Ular orqaga o'tib tur. Bo'ldi, bosar. Inverter to'lib ketadi-da. Ellar to'xta. Kirka yasab oling. Temirni qo'g'irib tashlab ketamizmi shu yerga, pechka qo'yib? Yo'q, qiziqmisan? Tashlab ketaylik. Tashlab ketma. Nimaga o'g'ri tushadimi? O'g'ri emas, prosta hozir tepaga chiqib ketishimiz ham bor. Shuni o'ylab yur. Sen sinab endi? Yo'q. Shuni bilib turib ikkita yasab olganman. Yana bitta temir chiqqanda edi. Temir kirka yasab oldim. Menda 3 ta. Temir kirka yasab olmaysan. Qo'g'iraylik desam sen. Sen tashlab ketamiz deding. Kutib turasanmi? Ha, kutib turaman. Men bo'lsam mo'tga qo'yib qazigin. Men ochib turaman mutlaq. Crafting table sendami? Xo'p. Do'sting seni tushunib qolibdi-da. Men crafting table'imni nima o'g'irlab ketding? Yo, bo'y qazimading. Go'sht ham qo'yib qo'yaymi? Mazza qilib yeymiz keyin. Menda ham 3 ta ekan, to'xta. Mana 3 tami ekan? Mana qo'yaylik. Tepasiga qo'y, pastida go'sht qo'yib olamiz. Moli go'shti bormi? Qo'g'irilmagan? Menda qo'g'irilgani bor, shuning uchun o'zim qo'yibman. Xo'p. Biz naxoy kerak. Toshli joydan qazib ketaylik. Qaziyapsanmi sen? Toshni tosh ferma qilsakchi? Tosh ferma? Eldor, mana bu yerda g'alati narsa bor, yorug'lik. Kompon yo'qmikan? Lava bo'lsa tushib ketmagin. Yer tagida bo'ladi-ya? Lava yer tagida bo'ladi. Ey, брат, mollaringni buzur bo'ldi, vaqting keldi. Hardware deb nimadir chiqdi, Eldor, nima degani endi? Temirni pishirdim men. Temirni pishirib oldim, sandan chiqdi. To'xta endi. Crafting table turib tursin. Men chekkalarga qazib turing. U qo'lga yomon yarashgan. Qonun necha minut bo'ldi? 5,5 minut bo'ldi. Crafting table olaman. 12 bo'lishi bilan videoni to'xtatamiz. 13-14 qilaveraylik. Bo'ldim, craftingni oldim. Ha. Ketdik endi. Toshda qazaver birinchi. Tosh sindirib olish kerak, bilaman. To'xta. Sen yondan qazi. Shu kon ko'rindi-da, blok ichiga kirib qol. Videoni ko'ra olaman lekin odam. Yo'q, rostdan ko'ring, ko'k narsa chiqib qoldi. Yon pastga ham qazilganda bo'ldi. Sen temirli ishlatasan? Yo'q, toshli. Necha yil deganda erishdik temirga. Shu pastga qazisak, ana. To'xtat endi, to'xtat. Endi toshga qarab. Endi mana shu tosh ana bo'ladi. Olmos bo'ladi, qarang. Olmos bo'ladi. Tantaya sinadi-da. Easy ketardi ishimiz. Olmos chiqsa xabar bergin. Inventarim to'latdi. Felcher yasaymiz. Sindimi? Qildimi? Nimadir tiring aytdiki. Sindi. Bo'pti. Yana ketasan. Shu pastlarni ham qazib, atroflarni ko'rib chiqaman. Endi to'xta. Qara, 4 blok qazib, uy olmos chiqishi kerak. Bitta bilasan. Sen qazing. Bo'ldi. 2 3. Endi ana qilamiz. Endi hamma joy ochib chiqqan chiqamiz. Уже biz nima qora blokka ketgan bo'lsak, olmos chiqishi kerak. Yo'q, bunaqasi emas, qorarog'i bo'ladi-ku, undan ham to'qi. Shu olmos chiqishi kerak, tamom. Yo'q, yana hozir kon ko'rindi, bundoq qilganimda ko'kar. Redstone. Redstone ko'rindi. Demak, uni oldida doim oltin bo'ladi, bilasanmi? Qazib tepalarga qazib. Bu yana. To'xta, redstone ko'p chiqyapti. Yaxshilik alomati emas. Varden bo'ladi. Yaxshilik alomati bo'lishi mumkin. Nega qaraysan? Urma. Pastga ketyapman. Bu taktika ishlamadi. Ketdiganlar tush. Hozir bitta joyga tushib qolmaylik, bo'ldi, ketdik. Bedrock. Aytdimki, bedrock chiqadi desam ishonmaysan. Bo'ldi. Bedrockka yetib chiqmadi. Ellar, nimaga unaqangi qora blok chiqmadi? Tosh. Men qazyapman. Yo'limdan chiqma desam. Men tepaga ketyapman. O'zimga yo'l chaqib. Yer sharini aylanib chiqsang ham olmos topilmaydi. Ketdik, sen arqamdan yurma. Брат, только tepaga qazsakchi? Ko'mir. И g'alatimi? Ular meni surib yuborasanda. Kim birinchi chiqardi meni? Yo'q, tur, mana sening yo'ling to'g'ri. Man o'zi Minecraftni sendan и temir. Minecraftni yaxshi bilaman, Eldor. Ol. Hech bo'lmasa bitta oldimi? Bo'ldi, ikkita oldim, rahmat. Menda nechta? Ikkita. Eldor, ol bu yoqqa. Nechta chiqdi temir? Mendami? Ha. Uchta. Hammasini tashlachi. Man senga tashlayman keyin. Bo'ldi, to'rtta bo'ldi. И kirkamni tashlayapman, ol bu yoqqa. Tushdimi? Tushdi. To'rtta bo'ldi. Tushunding? Sen usulingni bitta qilib berishimi? И nimadir o'ldi. Man bu yerda oq narsalar chiqib ketdi, ko'rdingmi? Vijillab. Ko'ryapman. Biz dragonlarni oldiga kelib qo'yamiz ekan. Portalnimi? Давай, agar kelib qo'ygan bo'lsak, o'ldirib ham ketaveramiz. Brat tishgani. Ular qonisan? Orqangdan yurma. Qolib qolma, bolam. Jonim ikkidan ovqat yemaylik. Yemaysanmi sen? Yo'q. Ellar ko'zi to'q. Bitta yo'lga bitta tepani qazdimi? Ha. Qazisang o'zi bilasan. Oldinlab ketdingmi deyman? Ne, atrofini ochib ketyapman. Qarasan? Orqangdan shuni atrofida temir chiqib qolarmikan deb ochib ketyapman. Chap tarafini ham ochmaysanmi? O'ng tarafini ochyapman. Yana bitta sher kerak, chap ochib ketadi. Ellar, shunchalik pastga tushib ketdikmi biz? Ibrat, bundan yurish bo'lmasa kerak. Qara. Tepaga qaziymiz, qara. Bundan tepaga qaziymiz-ku, shuni olgan blokimizni pastimizga qo'yib ketaveramiz. Shuni tez-tez chiqamiz, mana. Sen ham yaqindan qil, shu mo'tdan. Mana shundan qil, hey. Ha, bo'ldi, shuni qil. Ellar, kirkami joni az qoldi, az. Yasab olasan, yo'lni katta. Qoni har xil tarafga qarab ketib qolmagin. Ulla. Yaxshiyam alohida ketdim. Nimaga? Temir chiqib qolsa chopaveramiz. Agar zombi pombi chiqib qolsa? Dunyo deb turib qo'shiq aytamiz. Manda kon chiqsa Ellar chaqirmayman. Tepamdan graviy tushib kelsa-ya? Ha, shunday bo'ladi-da, birga yuravermadik, graviyni sindirib bir-birimizni. Astag'firulloh. Astag'firulloh. Qo'rqasan, qanaqada kon yursin. Ha. Menda temir chiqmadi, lekin kon chiqdi. Menda ko'mir chiqdi. Yonda ham qazib ketay. Yonga yuguraman. Graviy ko'rsam borki, qochaman. 70 metr nariyoqdan chiqib ketaman. Bitta narsa aytsam xafa bo'lmaysan? Yo'q. Temir topdim. Qonisan, Ellar. Tepa qil, tepa qil. Ikkita ekan. Hech narsani eshitmadingmi? Eshitdingmi? Endi tepa qiling. Ha. Bitta katta joy ochib olib tepa qilaman. Sen ham nega tepa qilib qo'ysamiz? Farqi yo'q. Farqi yo'q. Kattaroq joy ochib tur, sen ham teleport qilib qo'ysam. Joy ochildi. Joy ochildimi? Uch narsani qazib uraversan endi. Bitta to'rtburchak xona ochib qo'ydim. Bitta yotoq bor. Yomon xayolga bormaydilar. Mana Minecraft. Temir chiqdimi? Ha? Yo'q, yozuving tarafga qarab ketyapman. Teleport qo'yibman. I? Tebrat, tebrat, tebrat. Sen bilasan. E, to'xta, to'xta. Mana. Temir senga. Ol. Man senga. Bu narsani ketdik, birga tepaga qazimiz. Ana shu yerga chiqdik. Loy degan. Ey, kirgan. Eldor. Eldor kut. Ekranim ishlamayapti. Senikini ham qazib ketyapman, bilsam bo'lasan. Sendan oldindan. Menikini ham qazib qo'yib bittasini. Eldor to'xta, birga chiqamiz. Eldor, yivan bo'lib qolma. Enangni immagiri bolasi. Yopsang qara, Eldor to'xta. Temir topdim, beraman. Enangni immagiri bolasi. Shu bilan qiziqdim. Mayli, seni tepang ochib turibman. Ko'rindimi? To'xta. Bo'ldimi? Night vision yana yo'q bo'lyapti. To'xta, to'xta, to'xta. Ha. To'xta, jim bitta joyda tur. Yomg'ir tovushi eshitilyapti cho'ta. He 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 he. Urmay tur, effekt beraman. Olsan? Ey, Eldor, Ay, urmamanman. Urmamanman. Fakel tasha. Og'zayman, beraman. Ya, bilet, ko'mirim otib oldim. Eldor tasha tez. Tez, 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 tez. Bo'ldi. Ko'mirimni ber. Hammasini. Ya beray. Qilich turibdi. Uraman, yo'qolib ketasan. Eldor ber. Ay, berdim senga. Yo'q-ku menda. Nima? To'xta, to'xta. Tag bo'pti. Ha, endi tashasan. Sekinroq tasha, chekkaga o'tib turib, tepadan menga pastga tasha. Qochib turdasan. Kallangga oyog'im. Endi nima qilyapsan? Mana shu yerga tasha, osmonga qarama, kaltak yeysan. Ana. Bo'ldimi? To'xta, hammasi tashalmadi. O'zim 20 ta qolyapman, do'st. Kayf qil, jigar. Ko'miring menda-ku. Ha? Ko'miring menda-ku. U qanaqadir tog'dan chiqdi deganlar. O'q bilan boyagi tog' bu. Man tosh qo'yib qo'yadim ey. Sen loqqa bo'lsanmi? Davay sakraymizmi? To'xta, to'xta, yo'q. Obda. Sakrayman, sen tepa qilasan, davay boyagida. Yo'q, to'xta, to'xta, to'xta. Yo, men pastga tushib olay, tepa qilasan, joning ketmaydi. Ha. Qor yog'di. Ko'rding? Ha. Qor yog'yapti. Kel, selfie qilamizmi? Kel, mana hozir. Kel. Hozir. Qor. Uy, sovuqligini. Oyoqlarim sovqotib ketyapti. Bitta uycha qur, davay. Davay, davay, davay. Uycha qurib olamiz shu yerga. Sen sakraysan, men tepa qilamanmi? Yo'q. Kellar mana. Oyog'ing sovqotmaydi. Shinamgina bitta uycha qurib qo'ydim senga. Bu yerga ham qor tushadi, qara. Tepasini yopsan. Davay. Men uyga sementini quraman, nahoy. Uchta qil. Odam yashab bo'lmaydi-ku bu yoqda, ellar. Ay, jimdi. Ey, uyimiz kichkina bo'lib qoldi, ey. Ey, tog' echkisi. Ey, echki. Ellar. To'xta, men echkicha bilan selfie qilib olay. Echki baxka, baxka, baxka. Ey, to'xta, Ibrat, Ibrat, to'xta, men ham suratga tushib olaman. Kel, echkichani xo'rlab. To'xta, nima yeydi u? Nima yeyishi bilan qiziqman. Kel, suratga tushib olaylik biz. Ikkalamiz. Rasmga ol, rasmga ol, rasmga ol. I, sen urdimi seni? Jim bo'l. O echki urdimi? Menga qarab tur. Echki urdimi seni? Qasdini olaman hozir. Bo'ldi. Endi sen sakrash turigini qo'ysam? U uychan Ellar qonun echki. Ketib qol. Ibrat, bitta sakrash bilan tugataylik o'yinni, shuni tepa qilaman. To'xta, hali emas. Ekanlanga naxuy Ellar urding. Davay. Yozdim desam sakrayman. Tepa Eldor raldiga bo'ladimi shunday? Kingamir Eldor. To'xta, birinchi ana o'qib ko'ramiz. Sen sakramay tur hozir. Ha. Toshlar qazib turaman. Uycha qilib qo'yaman. Sen oldingi tepa qildingmi? Ha. Qara endi. Tepa o'zim aytaman. Bo'ldi, tayyormisan? To'xta. To'xta, oldingda o'tir edi. Mana shunaqa balandlikdan sakrasangchi? Tepaga chiqib turibman. Ha. Shuni men alimni teleport qilasan. Uychamizni tugatib qo'yaylik. Yomon chiroyli bo'ldi. Uychani keyin qilasan, bitta video tugaydi hozir 12 bo'ldi, ketamiz maktabga. Bro. Sovqotmaslik uchun pechkani. Sovqotmaymiz, brat, tezroq bo'l. Endi Minecraft realistik qilib o'ynash kerak. Mana shu yerga bitta eshikcha qo'yib yuboramiz. Keyingi videoda mana shu yerda uyg'onib turib video qilib yuboramiz. Davay, hozir. Loy bilan. To'xta. Ibrat, to'xta. Men to'xta. Men oldin teleport bo'ldim. Sen ashdimi, ha? Ha. Bo'ldi. Endi tayyor ekansan, endi to'xta. Endi hali emas. Endi kutib. U Elor manzarani qara. Bo'ldi. Selfie qilaman-da. Mana shuni selfie qilib qo'yib. Bo'ldi, Ibrat, tayyor. To'xta. Selfie qilib, ana, nima desam bo'ladi? Preview. Okay? Sakraysan? Hozir men tepamdagi tosh qazib olib, tosh bilan tepaga chiqaman. Tog'dan sakraysanmi? Ha. U tepani qaranglar zo'rligini. Qotib qoldi telefonim shunga. Tugmalar katta bo'lib ketdi. Echki ursa o'laman-da, Ellar. Qoch. С Новым годом. Sakra, tepaga chiqib ket. Voy. Tepaga. Yo'q, Ellar tepa qil. Tepaga chiq. Qayta tushib ketding. Ellar alinga tepa qil deysiz. Ellar tepa qil. Ellar hamma narsam yo'q. Hech narsam qolmadi. Ellar. To'xta. Nimaga x deb yozasan? Nimaga x deb yozasan? To'xta, men tepaga chiqib olay. Bu crafting table topib oldim. Qazib turaman. Ellar moblar bilan olishuv. Biz banda. Zombi apokalipsis. To'xta, men mo'tni katta qilib olasan, o'lib ketsang ham mayli. To'g'risida mo'tni katta qilib olaman. Videoni mana shu yerda tugatamiz. Mana uni o'ldirib oylik-a. Qara, tushib ketmasdan jim turdim. Jonim 3,5ta qoldi, bilet. Ellar? Ha? Uxlab olsammi? Tepa qolma. O, bilet. Tiril shuni. Yaxshi, men narsalarim qoldi endi. Pastdan olasan. Qaysi To'xta, pastdan? men time setda ham qilaman. Night vision ham ber. Bo'ldi. Ha, bilet, Ellar bu tog' katta-ku. Qaysi tarafda edi endi menlar? Ha. Ha. Jon kerak. Ellar o'lma. Ellar o'lma. O tepadagi uychamizga chiqing. Uychamiz qayerda edi endi? Ha, u tarafda ekan. Ibrat jon kerak, biron narsa kerak menga. Ну, echkini yeymiz. Давай. Kannibalizm. Kannibalizm. И Eldor nima qilib tashladi bu yerda? Ha? Tosh bino qurib tashladi. Eldor, man bu yerdan tushib ketdimmi? Ana narsalarim. Menda yarimta jon bor. Qani Ibrat go'sht ber, go'shing bormi? Ёбана бобомурод creeper. Ibrat tepaga. Ka, men elimga ke qo'g'irilgan go'shtim ham bor. Ey, Ibrat men jonim. Eldor, creeper menga yomon qarash qilyapti. Urinib ko'raman tepa qilishga. И tog'a, nariyoqda yuravering. Uuu, bombani eshitdingmi? Ibrat, Ibrat, atay nima menga go'sht ber. Boshqatdan teleport qil. Go'sht ber. Go'sht ber. Narsalarimni yig'ib olay. O'ldingmi sen? O'ldingmi? Nima deysan, o'lginganmi? Go'sht ber. E, menda 5 dona temir bor, Eldor. Ha, bo'pti, alimga teleport qilarsan. Chiqotma, Eldor. Chiq. Давай, toqqa. Biz toqqa chiquvchilarmiz. Yo'q, tasha go'shtni, iltimos. Qani go'shtim? 2 dona bor ekan, yetadimi? Tasha, tasha, tasha. Bo'l, sen uzoqroq tur mendan. Nimaga? Uzoqroq tur, hozir o'ldim. Bo'ldi, rahmat. Ey, давай, давай. Qonisan? Ha, tushib ketdim. Ha. O'ldingmi? Ha. Narsalaringni olib turaman, jigar. Qani? O'lgan. Tirikman, tirikman. O'lgan tarafingga boraylikchi. Ey, manaman, manaman, Ibrat. Ibrat, manaman. Qo'rqma. Aa! Ey, videoni tugatamiz, Ibrat. 27 minut bo'lib ketibdi, Eldor. Men uy oldiga tepa qilib Men uy oldiga uxlab yuboramiz bitta. Tepa qilguningcha 3 ta tosh yig'ishim kerak. Давай, speedrun. 2 3 4 5 6 7 8. Eldor, sindirganimni seni millat. Bo'ldi. Chekkaga o'tib tur. Chekkaga o'tib tur dedim. Chekkaga o'tib, Sen ham ana qilib qo'y, spawn point qo'yib qo'y. Divanchikka. Menda yo'qda. Mana shu yerda turaveramiz, kel Ibrat. Kel Ibrat, oldinga kel. Mana shu videoni tugatamiz, keyingisini mana shu yerdan o'tiramiz, kel. To'xta, mana bu yerda oyoq muzladi-ku. Ibrat 12:30 bo'lyapti. Serios, endi 12:06-yu. 12:30 bo'lyapti. O'tib yo'q qo'ydim. Bo'ldi. O'sha bo'ldi. Ey, night vision tugab qolsa keyingi videoda qorong'ida o'tiramiz-ku. Shuning uchun bo'p, to'xta, men urma, go'sht berasan hozir bo'lmasa. Go'sht berasan hozir. Go'sht berishingga to'g'ri kelib qoladi. Ibrat, Ibrat, urma. Go'sht kerakmi senga? Bitta jonim bor. Qo'y, mana. Bitta uring, o'lmasang kerak. Yo'q, o'laman, qo'y. Nelar bo'ldi? Andan bo'lgan. So'kinma. Mana go'sht ham tashlab. Bo'pti, yo'qol. Bo'pti, hammaga xayr, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar.